Do'stlaringizni borida qadriga yeting, ertaga yo'q bo'lganda, dunyodan o'tib ketsa yoshi o'tib. Ajal yosh tanlamaydi, ayol erkak tanlamaydi. Shu mani eng yaqin do'stim edi deb borib qabrini ustiga borib o'tirganingizda foydasi yo'q. U do'stingiz qaytib kelmaydi. Har bitta narsani do'sti ham tirikligida qadriga yetish kerak. Sizni do'st deb bilgan, sizni yaxshi ko'rgan do'stlaringizni borida qadriga yeting. U insonlarni ko'nglini olishga harakat qiling. Arzimagan bir shirin so'z bilan, do'stim seni sog'indim, sog'lig'ing yaxshimi, o'zga yurtlarda ishlayapsan, yoshlikdan birga katta bo'lgan edik, hozir taqdir taqozo qilib balki sharoitimiz bizni bir-birimizdan uzoqlashtirib qo'ydi, joning sog' bo'lsin, o'zingni ehtiyot qilgin, seni sog'indim do'stim degan so'zingiz ana o'sha do'stingizni ko'nglini ko'tarishiga siz sababchi bo'lasiz. Hamma narsani borida qadriga yeting. Do'stlaringizni borida qadriga yeting, ertaga yo'q bo'lganda, dunyodan o'tib ketsa yoshi o'tib. Ajal yosh tanlamaydi, ayol erkak tanlamaydi. Shu mani eng yaqin do'stim edi deb borib qabrini ustiga borib o'tirganingizda foydasi yo'q. U do'stingiz qaytib kelmaydi. Har bitta narsani do'sti ham tirikligida qadriga yetish kerak. Sizni do'st deb bilgan, sizni yaxshi ko'rgan do'stlaringizni borida qadriga yeting. U insonlarni ko'nglini olishga harakat qiling. Arzimagan bir shirin so'z bilan, do'stim seni sog'indim, sog'lig'ing yaxshimi, o'zga yurtlarda ishlayapsan, yoshlikdan birga katta bo'lgan edik, hozir taqdir taqozo qilib balki sharoitimiz bizni bir-birimizdan uzoqlashtirib qo'ydi, joning sog' bo'lsin, o'zingni ehtiyot qilgin, seni sog'indim do'stim degan so'zingiz ana o'sha do'stingizni ko'nglini ko'tarishiga siz sababchi bo'lasiz. Hamma narsani borida qadriga yeting. Do'stlaringizni borida qadriga yeting, ertaga yo'q bo'lganda, dunyodan o'tib ketsa yoshi o'tib. Ajal yosh tanlamaydi, ayol erkak.